Assalomu alaykum qadrli SportsUz YouTube kanali sayti muxlislari. Bugun biz o'z formatimizdagi intervyularning navbatdagisini e'tiboringizga havola etamiz. Bugungi mehmonimiz uzoq kutilgan mehmon, chunki munosabat qilishimiz ancha vaqt cho'zilib ketdi. Bizda vaqt bo'lganda ularda bo'lmadi, ularda bo'lganda bizda bo'lmadi va nihoyat bu kun keldi. Xo'p, bugungi mehmonimiz O'zbekiston futbolchilar uyushmasi raisi, sobiq futbolchi Kamoliddin aka Mirzoyev. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz SportsUz ofisiga. Ko'rishganimdan xursandman siz bilan. Umuman siz bilan suhbatlashadigan gaplar ko'p. Bugun nima deydi, o'zbek futbolidagi yana bir ko'pchilik uchun noma'lum bo'lgan sahifani ochadigan payt keldi SportsUzda. Aslida bu uyushma nima? Hozirgi o'zbek futbolchilarining agentlar bilan bo'layotgan muammosi, klublarning futbolchilardan qarz bo'lib qolayotgani va bu narsa odatiy tusga kirgani, shu va shu atrofidagi global mavzular asosida bugun suhbat quramiz inshaalloh. Xudo xohlasa. Xo'p, agar tayyor bo'lsangiz, men sekin savollarni o'qib eshittirishni boshlayman. Nega murabbiylikni emas, boshqa sohani tanladingiz? Bunga o'zingizga ishlatilgan nohaqliklar sabab bo'lganmi qaysidir ma'noda? Ya'ni futbolchilik faoliyatingizda qaysidir ma'noda bo'lgan desak ham bo'ladi. O'sha tashkilotimiz haqida gapiradigan bo'lsak, 2017-yilda o'z faoliyatimizni boshlaganmiz. U paytda hali futbolchi edim. Buni boshlanish tarixi o'sha Qozog'istonda o'ynab yurgan davrim bilan bog'liq. Shaxtyor jamoasida qarzdorliklar yuzaga kelgan. O'sha qarzdorliklarimizni bizni Aygerim degan yurist ayol xalqi bergan, murosa qilib bergan. Ya'ni undirib bergan. Undirib bergan pullarimizni i o'sha paytda bizga aytishgan shunaqa organizatsiya, biz FIFPRO ni Qozog'istondagi elchilarimiz, mana shunaqa futbolchilarni qilamiz, himoya qilamiz degan. Endi biz uchun yangilik bo'lgan. Olgandan keyin qaytib kelgandan keyin o'sha 14-yili qaytib kelgandan keyin mana o'ylab qoldim, nimaga bizda ham shu narsani qilsak, chunki bizda ham bo'lgan bu vaziyatlar. O'sha narsani o'ylab, baribir katta o'zingizdan yoshi katta insonlar bilan maslahatlashganimizda menga aytishgan, Qomol, mayli, bular Qozog'istonni boshladi. Bitta etapdan o'tib olishsin, bosqichdan. Ular xato kamchiliklarni bilaylikda, biz ham keyin asta-sekinlik bilan ularga qarab yo'l boshlaymiz deyishgan. Bo'pti, maslahatlashib, o'sha 14-15-yillarda bu suhbat ko'tarilgan. Shundan so'ng 16-17-yillar mobaynida yana shu Aygerim bilan aloqaga chiqqanmiz. Shu masala bo'yicha hozir kungacha bizni huquqiy masalalarimizga yordam beradi va O'zbekistonga FIFPRO ning vakili Takoya janoblari kelib turib, o'sha O'zbekistonda ochmoqchi bo'lishlarini va ungacha biz tashabbuskorlarni ochib turib, O'zbekistonda futbolchilar uyushmasini ochishni mo'ljal qilib turganmiz va ular kelib turib, qabul qilib, ko'rib, vaziyatlarni o'rganib, o'sha muammolarni o'rganib, o'zimdan kelib chiqqan boyaga aytgan savollaringiz bo'yicha o'zimda qanaqadir qiziqish paydo bo'ldi-da shu narsaga. Yo'q narsa birinchidan qanaqadir shu narsa kerakligini sezganman o'zimda, amalda sezganimdan keyin murabbiylikdan ko'ra ko'proq shu narsaga meni tortishni boshladi. 17-yilda hali u paytda futbolchilik faoliyatimni olib borgan davrimdan bir qatorda o'sha FIFPRO a'zoligiga hujjat topshirdik. O'zimizda minusda topshirdik. Adliyadan ro'yxatdan o'tdik va adliyadan o'tkazishimiz sal qiyinchilik tug'dirib, 1 yildan so'ng adliyadan hujjatlarimiz chiqib, 2018-yildan o'sha ofitsialni O'zbekistonda faoliyat yuritib, futbolchilarning huquq va manfaatlarini himoya qilmoqdamiz. Xo'p, hozir boshqarib turgan uyushmangizning asosiy vazifasi nimadan iborat? Asosiy vazifasi. Asosiy vazifasi huquq va manfaatlari. Har jabhada huquq va manfaatlarini himoya qilish. Bu asosiy birdan bir yo'nalishimiz. O'sha futbolchilarning huquq va manfaatlari ikkinchi ikkilamchi va keyingi masalalarimiz ham bor. Bu yerda o'sha futbolchilarning sog'lig'i masalasi o'zimiz bilamiz. Masalan, futboldan chiqqanimiz uchun futbolchilarda o'sha sug'urta masalasi, sog'lig'i bilan sug'urtasi va o'sha jarohatlar bilan bog'liq sug'urta masalalari va futbolchidan faoliyatidan keyingi faoliyati, ya'ni karyera avto karyera degan loyihamiz bor. Bular ikkilamchi, hattoki o'sha FIFPRO bilan bo'lganda ham avval sizlar ularni huquqini himoya qilib beringlar, futbolchi erkin shu ishonch bilan har bir qatnashadigan klubida o'zini kuchini ifodalab ko'rsatib bera olsin, keyin bu narsalarga o'tamiz, ya'ni step by step. Avval bilsin shu futbolchi kelgan jamoasida unga va'da qilingan pullar hammasini olishini bilsa, o'sha 100% ni beradi.
İkinci mesele, o şey 100% bergende uzunu sug'urtalab qo'ysa, mashg'ulotda ham, o'yinda ham o'sha biladi, shu xotirjam. Xotirjam, ha, masalan, jarohat olaman, mayli, endi bu xudo tarafdan keladi jarohatim, lekin mablag' tarafdan o'zimni yaxshi doktorga ko'rsataman. Kerak bo'lsa chet elga uchib borib kelamanda, shu yaxshi jarohatlik amaliyotini o'tkazaman va tez orada shu jamoaga qaytaman degan fikrda o'ynasa, menimcha hammaga bu yaxshi narsa, bu natija yaxshi bo'ladi-da bundan. Albatta. Nima uchun bizda futbolchilarni maoshini bermasa ham ular indamay to'p surishda davom etadi? Bu o'zbekchilikmi? O'zbekchilik ham bor, o'zbekchilik ham bor, yo'q deyman, aytish noo'rin bo'lardi. Endi birinchidan boradigan joy bo'lmagan desam ham noto'g'ri bo'ladi. Shu doim o'sha futbolchilar o'tish maqomi O'zbekiston Federatsiyasida bo'lgan. Ko'pchilik qayerga murojaat qilishni bilmagan. Keyin oldinlari shunaqa narsa bo'lardiki, atkripitelni masalalari bo'lardi. Ya'niki, atkripitelni shu futbolchi jamoadan ketayotganda ikkinchi jamoaga beriladigan hujjat ataylab talab qilingan. Agar atkripitelni olmoqchi bo'lsang, men bu pulingdan kechib ketdim degan vaziyatlar ham bo'lgandi. O'sha narsa hozir ham bor. Endi hozir bu amalda hech qanday o'z kuchini yo'qotgan bu narsaga ham erishdik. Ya'niki futbolchini ketayotganda biz bu futbolchini oldida bizga futbolchini oldida talablarimiz yo'q, ketaversin degan ma'noda hujjat so'ralganda, qarzingizni so'rab borsangiz uni bermayman degan. Uni bermagandan keyin keyingi komanda atkripitelni olib kelmasang seni olmayman deganlarga vaziyatlar bo'lgan. Keyin ha bo'ldi, bo'lsam tashlab ketib ich bo'lmasa yangisiga boray deb turib, eskisidan voz kechib. O'zingiz oylik beradigan jamoa bo'ldi. Ha, bo'ldi, endi u tarixda qoldi. Hozir pulsiz ham, komandasiz ham qolaman degan maqsadda qolingan. Bu pullarni tarixi anaqasi keyingi qanaqa bo'lgan, nima bo'lgan hech kim bilmagan. Chunki byudjet ajratilayotganda o'sha futbolchining oyligi, boshqa bola, hamma narsalar kiritilgan bo'ladi, o'zingiz bilasiz. Mana bu narsaga e'tibor beringda, qarang, mana men nomli bir suhbatda Ulug'bek aka Mirzayev bilan suhbatlashdik. Bunyodkor jamoasining o'sha rahbarlaridan biri, o'sha odam aytdiraki, o'zbek futbol olami juda ham tor. Hamma bir-birini taniydi dedi. Siz mesela klubda o'ynagansiz. Endi o'rinli savol paydo bo'ladi. O'zbek klublari uchun bu sizning chiqishingiz ovqatdan chiqqan bir toshdek gap-da. Yosh yigit chiqyapti, o'zi futbolchi, hamma qing'irishlarni biladi, manevrlarni biladi, klubda qanaqa mahinatsiya qilishini biladi. Chiqib ularga qarshi futbolchilarning huquqini himoya qilyapsiz. Sizga nisbatan negativ e'tibor bo'ldimi jamoalar tomonidan? Endi ba'zi qarsak chalib kutib olishmagan aniq, qarsak chalib kutib olishmagan aniq, to'g'ri, lekin o'tish davrida ba'zi bir qiyinchiliklar bo'lishi bu tabiiy hol edi. Hozirchalik bunday e'tibor berayotgan jamoalar keyinchalik bilib yetishadi deb o'ylayman, to'g'ri tushunishadi deb o'ylayman. Futbolchi, masalan, bunday olib qaraganingizda juda ham bir hammadan nima deydi, o'sha shartnoma qo'yishdan boshlab turib oylik olgunicha qaram shaxs hisoblanadi. Xo'p deb turadi. Xo'p deb turadi. Nimaga? Chunki uni boshqa bir anaqasi yo'q. Shartnomani bandini o'zgartirishga oldin huquqi ham bo'lmagan, xohlasang shunaqa qilgan, xohlasang yo'q degan narsa bo'lgan. Birinchidan. Ikkinchidan o'sha ko'p masalalarda shunaqa bo'ladiki, oyligini olmadi, o'ynamadi. Futbolchiga paka o'sha rahbariyat tomonidan qo'l qo'yib turib pul bermasa, u o'zi borib tura ola olmaydi-da. Tushundingizmi? Bu futbolchida ko'pchilik yomon ko'rib qoladi, bu futbolchilar ketib yuboradi, unaqa qiladi. Yo'q, futbolchi mehnatini qiladi, oyligini so'raydi. Undan ortiq pul hech kim so'ramaganda, shu paytgacha hali masalan yaqinda mana siz aytayotgan bo'lsangiz, bir jamoaning rahbari bilan gaplashib qoldik, xuddi shu masalada ziddiyat emas, shunaqangi bir yaxshi qarama-qarshiliklarda bo'ldi. Mayli, mana deyapti, sizlar futbolchilar manfaatini himoya qilyapsizlar. Chiqarilayotgan qarorlar, hamma narsa klubga nisbatan, klubni qachon manfaatini himoya qilamiz? Nima uchun legioner futbolchilar deydi, O'zbekistonga kelib turib, ketib yuboryapti-da, mana bunaqa qilib turib, biz jarimasini bolasini to'rayapmiz dedi. Men aytdim, kechirasiz dedim. Futbolchi siz qo'l qo'yib bermagunizcha hech kim emas bu. Yoki oylik masalasida ham xuddi shunaqa dedim. U narsani qo'yishga sizni hech kim majburlamaydi dedim. To'g'rimi? Siz rahbarsiz. Siz masalan orqa oldingizni o'ylashingiz kerak, byudjetingizni o'ylashingiz kerak. O'sha futbolchini olish olmaslik haqida sizda 3 oy, 4 oylik vaqt bo'ladi-da. Futbolchilarda shunaqa vaziyat bo'ladi. Bugun mana masalan transfer oynasining oxirgi kuni mana shu Sloveyaga qo'yib olsa, qo'ydi, bo'lmasa uni ertaga olmaydi. Futbolchi bir kunlik deb ham aytsa bo'ladi-da. Masalan o'sha kunga ulgurmasa,
ertaga masalan borib turib sekretarlik yoki borib turib taksilik yoki boshqa ish qila olmaydi. Bo'ldi, uni demak 1 yillik faoliyatiga katta to'sqinlik bo'lgan dedi. A yo'q dedi, biz unga dedi oylik beramiz. Oylik bergandan keyin o'ynamay qo'yadi dedi. Shoshmang dedim. Futbolchining maqsadi oyligingizni bir kun olgandan keyin o'tirdimi? Ha, xo'p, keyingi yil qayerga boradi? To'g'rimi? 1 yil oylik olib o'ynamas. O'ynamadi, keyinchi dedim. Keyin qayerga boradi dedim. Ha, ketadi dedi. Xo'p, ketaman dedi. Mana men sizni futbolchingizman dedim. Yaxshi futbolchi bo'lmoqchiman. Bitta oyligingizni oldim, o'tirdim. Ikkita oyligingizni oldim, o'tirdim. 12 oy o'tirdim dedim. A keyingi komanda rahbari meni oladimi dedim. Sizga savol. Yo, siz meni dedim bir jamoadan o'tirib o'ynamagan futbolchi sifatida olarmidingiz dedim. Yo'q, futbolchiga dedim bundan manfaat yo'q. Futbolchi qotib qolgan rahbarlar, miyasi qotib qolgan narsa. Ko'p muxlislarimizda shunaqa. Bular dedi, shartnoma to'g'ri, guruch turmaksiz bo'lmaydi. Hamma uchun biz unaqa javob bera olmaymiz. Biz masalan hozir kunda qancha darajada ularni huquq va manfaatini himoya qilayotgan bo'lsak, ularga shu darajada ularni lozim darajada bajarish kerak bo'lgan vazifalari, majburiyatlarini ham tushuntirmoqchimiz. Shu, bolalar, mana buni to'g'ri bajarib qo'yinglar. Endi agar asta-sekinlik bilan shu darajaga yetib, lozim darajaga yetadigan shu tashkilot bo'lganimizdan keyin qanaqadir ularga nisbatan huquqiy ta'sir choralarini ham qo'llashni o'ylab ko'rganmiz-da bu narsalarni. Endi bu tarafdan rahbarlar o'sha imzo chekishga vakolatli maosh berishga vakolatli inson futbolchini olayotganda ularni oldida juda eshiklari katta. Bemalol xohlab o'ylab chertib oladi. Endi o'shani olib olgandan keyin o'ynamay qo'ydi, ketib qoldi degan narsani qilmas kerak-da. Bo'ldingizmi o'sha shartnoma bo'yicha? Bu narsaga mana yaqinda yana erishildi, o'sha reglamentdagi choralar. O'sha chora bo'lmaguncha hech qachon hal qilib bo'lmasdi-da. Chora qo'llanilsagina, kimdir boshi devor gurilsagina ish bitar. To'lash kerak yoki bo'lmasam o'sha FIFA ga yetib borib turib, FIFA dan chora kelish kerak. Bunda O'zbekiston futboli shuning orqasidan pastga tushib ketyapti. Rating bor har bir anaqalarda. Masalan, biz kel oldim borganimizda o'sha yig'ilishda har bir davlatlari ishonchli, ishonchsizlik yoki o'sha futbolchilarni shartnomalari bo'yicha aldanganlar darajasida O'rta Osiyoda 4-chi yoki 5-chi o'rinda edik-da. O'sha shartnomani bajarmagan bo'yicha FIFA ga yozilgan kelingan statistika bo'lsa, bu 2 yil oldingi statistik ma'lumotlar nimaning orqasidan? Mana shu yerda hal bo'lmasdan turib FIFA ga o'sha legionerlar, bu hali ham o'zbek futbolchilarining huquqi yo'q FIFA ga murojaat qilishga. FIFA taqiq qo'ygan. FIFA ichki nizolarga aralashmaydi. Bu hali o'zbek futbolchilaridan o'sha bizda chiqqan legionerlarning muammosini o'zi bu hali. Bizni kelib ketib o'ynagan legionerlar muammosi. O'zbek futbolchilarining chetga chiqqani yo'q. Yig'lavorar ekan-da FIFA unda. Albatta, juda ko'p muammolar bu. Asta-sekinlik bilan endi mana shu narsalarni yo'q qilsakgina keyin kamchiliklar boshqa bartaraf etilgandan keyin futbolning rivoji bo'ladi. Mana sizga shaxsan sizga murojaat qilgan biror bir futbolchini nomini va uni qancha pul undirganini va undan keyin sizga qanchalik katta minnatdorchilik bildirgani haqida aytib bera olasizmi? So'z isboti bilan masalan. Endi so'z isboti bilan masalan oldin ham aytganmiz, bu narsani ta'kidlashdan charchamaymiz. Bizi birinchi eng katta yutug'imiz, birinchi ishimiz umuman faoliyatimizda Bahodir Pardayev bo'lgan. Janubiy Koreyadan pulini olib kelganmiz. Nech pul olib kelingan o'sha? Yaqin shu deyarli 70% oyligini bir 50-60 ming dollar atrofida pulini olib kelgan. Undirib berilgan Janubiy Koreyaga. Undirib berilgan. O'sha FIFA da ishini ko'rib chiqqanmiz. Ular apellyatsiya bergan, qarshi apellyatsiya berilgan. O'sha FIFPro tomonidan bizga yaponiyalik yurist biriktirilgan, yurist orqali ishlarimizni qilganmiz, hal qilganmiz. Bularni yaqinda mana shu yilning boshida to'liqligicha oldik, qanoatlantirib. Undan so'ng Ignatiy Nesterov ya'ni Ignatiy Nesterovda o'sha doping masalasi bo'yicha ham biz amaliy yordam berganmiz. Rossiyalik yuristni unga nanimat qilib berib, o'sha yollab bir-birlari bilan biriktirib, o'sha yordam berib 3 yillik 3 yil futboldan chetlatilish kerak edi, 8 oy muddat olib bu yil faoliyatini qaytardi. Yana bugun o'ynayapti. O'zimizdan mana masalan Anvar G'ofurovda Bunyodkorga qarshi bo'lgan o'sha mojarosi. Mana Aziz Ibragimov, Navbahor. Xo'p, bugun kunlar kelib juda ko'payib ketdi. Andijonda futbolchilar. Mana bugun kecha yaqinda hayitdan oldin Buxoroni 14 ta futbolchisi, o'sha bizda anaqamiz bo'yicha 14 ta futbolchisini
o'tgan yilgi qarzidan 50% to'lab berishdi. 14 ta futbolchini o'tgan yilgi qarzidan 50% 7 oylik qarzidan. 7 oylik qarzi. Shu darajaga yetib ketdi. Qanaqa qilib bola chaqa boqqan hozir shunda tushunmayapman. 7 oy oylik olmasa futbolchi, ya'ni Buxoro odam. 7 oy oylik olmagan, to'lanmagan. O'sha birinchi yig'ilishda 1 martgacha to'lab berishdi so'rashgan. Keyin yana surildi 1 aprel, 1 may. Va oxiri biz o'sha FIFA tarafidan qo'yiladigan talabni O'zbekiston klublariga nisbatan ham qo'llashini so'rab, O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi tartib-intizom qo'mitasiga xat bilan murojaat qildik. Yoki sizlar hozir bu jamoaga nisbatan chora ko'ringlar, yo bo'lmasam biz o'zimiz vakolatimizga kelib chiqib, yo'q, bizni vakolatimiz bor FIFA ga murojaat qilib. O'zbekiston futbol assotsiatsiyasining ustida UFAN ustidan va Professional futbol ligasining ustidan. UFL ustidan. Da, shu narsa masalani ko'rib turib, o'zlari ichida chora ko'rmayapti deganmiz. Chunki tartib-intizom qo'mitasi bor, reglamenti bor, har bitta narsa bor. Degan murojaat bilan chiqdik va bular yo'q demasdan tartib-intizom qo'mitasida bu masala ko'rib chiqildi. Chunki 1 mayda ko'rib chiqilgan paytda ham bu masala ko'tarilib, yo hozir ochko olishimiz kerak sizlardan, yo to'lab beringlar deganimizda bo'ldi. 1 mayga qadar to'lab beramiz. Keyin ochko olsanglar ham rozimiz deb yozib bergan. U rahbarlar ham yo'q endi. Yangi rahbarlar keldi. Yaxshi, mana Usmon Qudrat, Usmon Toshov jamoani qabul qilib olgan ekan. Shu to'lab berishini va ofitsialni bizga xat bilan murojaat qilib, o'sha bizni talabnomamizni kechiktirib turishni so'rashdi. Professional. Endi o'rinli savol tug'iladi-da, agar o'sha rahbarlar o'zgarmaganda u rahbar oxirigacha borarmidi? Yo'q, 1 may o'tib ketdi-yu, baribir ular bajarishmadi. Hali u paytda 1 rahbarlar joyida edi, menimcha, adashmasam. Bajarishdi, anaqa qilib berishmadi, bajarib berishmadi. Bu bilasizmi, o'zbek futbolini so'nggi 10 yillik eng katta muammosi-da. Nafaqat 10 yil, balki 20 yillikdir. Balkim endi bu bo'lgan muammo. Ichimizdagi bor muammo, lekin chiqib kelmagan muammolar. Mana bir futbolchi bilan ismini aytmayman, shu suhbatlashganimda bir zo'r narsa aytdi. Mana Yahyoxo'ja, sen hozir ishxonadasan. Uyingda yeyishga, ichishga narsa bormi? Bolalaring, ayoling, hamma ota-onang bormi? Ha, bor. Xotirjammisan? Ha, xotirjamman. Endi tasavvur qil, uyda hech kim ish esa yeb yomayapti, ovqat yo'q, ishdan har kuni ish tarab qoladi, yana futbolchi mashg'ulot qiyin-ku. Qanaqa ishlaysan san deb so'radi. Men masalan ikkilanib qoldim. Futbolchi qanaqa shunga bardosh beradi? Mayli, sizlar-ku keldinglar, xo'sh, nimadir o'zgardi. Xo'sh, nimadir bo'lsa ham. Bunga qadar qanaqa qilib chidagan futbolchini? Endi shu ishonchini so'ndirmagan, boshqa imkon bo'lmagan, iloji bo'lmagan. Xuddi mana shu narsani men doim o'zim ham shu narsani namuna qilib, ko'pchilik bilan tortishganimizda xuddi shu narsani aytaman. Siz hozir Toshkent miqyosida aytdingiz. Endi siz Farg'onaga, Qashqadaryodan boryapsiz. Teskari, O'zbekiston burchagidan bu burchagiga boryapsiz. Jamoa bilan shartnomani tuzyapsiz. Endi mayli, Farg'onaning qaysi jamoa bo'lishidan qat'iy nazar, jamoalarga hech qanday ta'sir qilmagan holda. Qashqadaryodan bir tumanidan, shahridan, nimasidan bo'lsa ham uylangansiz, oilangiz, ikkita bolangizni qo'ydingiz-da ketdingiz safarga. Tavakkal Alloh. Ha, tavakkal Alloh deb ketdingiz. Bir oy o'tdi, mayli qanaqadir qoldirgansiz. Payg'ambarimiz davrlarida ham urushga ketayotganda o'sha choyligini qoldirib ketganda, endi siz o'zi bu qishdan chiqdingiz, ana eski komandangiz qarzi bor edi o'zi sizga. Zo'rg'i chiqib oldingiz qishdan. Martga kelib, mayli endi chidab turinglar dedi. Yangi mavsum boshlandi. Ha, yangi mavsum boshlandi, endi ozgina naq qilinglar deb ketdingizda, erkak kishisiz. Mana shunaqa bo'ldi. Haqiqatda mana sizga ochiqchasiga yana bitta savolda. Yana ikkinchi masalani aytaman. Masalan, taksist akalarimiz hamma masalan bu mehnat hech qanaqa, men aytaman, ko'pchilik talashganimizda rahbarlarga shu narsani ochiqdan ochiq namuna qilib aytaman. Toshkent shahrida deyman, o'sha taksilik qilayotgan akalarimiz 100 ming so'm pul olmasa uy kirmaydi deyman. Bu bor narsa, bu haqiqat, real. Kami 100 ming so'm dedim. Endi kam. Endi dedim, ikkinchi masala dedim, 100 ming so'mni olgan aka ham dedim, uyga kirib, xotinni, bola chaqasi, ota-onasini bag'riga kirib, assalomu alaykum, yaxshimisizlar deb oxirgi eshigini qulflab bemalol yotadi dedim. Xotirjam. Xotirjam yotadi dedim. Endi bu bola Buxorodan xotin ikkita bola chaqani tashlab ketgan, puli yo'q. Qanaqa ko'ngilda, qanaqa. Va bu bizning mehnatimiz shunga borilganda, tushunyapsizmi? Sen o'zing tanlading-ku deydi. Shunga borgansan-ku deydi. Agar bu taraf xona bor. Bu taraf borma, qilma bo'lmasam deydi. Yoqmasa qilma deydi. Bu o'zi aslida eng johil odamning gapi bu. Ha, endi masalan bu narsani mehnat qilaman degan aytganimda boyagunda men bor pulingni ber deb uni majburlab bormaganman-da. Mani ko'rgan, masalan, biladi, yoqtirgan, ma'qul kelgan qattadir.
Bo'ldi, key ukam, senga shu 3 so'm pulini beraman deb chaqirgan uchun borganman-da u yoqqa masalan. To'g'rimi? Endi borganingizdan keyin endi yoqmasa kelish kerak emas edi. Ha, endi u narsaga masalan, mana shunaqa holatlar juda ko'p bo'lgan. Bu narsa masalan futbolimizda anchadan beri davom etayotgan bo'lgan narsalardan biri mana shu. Ey, bu o'zingiz o'ylang, endi o'zingiz holatingizni tushundingiz, futbolchilar holatini tushundingiz. To'g'ri, boyaginday aytishadi, katta oylik olsa ham futbolchi juda umri qisqa, 1 yillik futbolchi. Bugun zo'r futbolchisiz, ertaga isbotlamasangiz, siz ertaga boyagi 3 so'm pulni ham olmaysiz. Siz meni 3 so'mga olmaysiz ertaga. Yo, sen o'tirding-ku, rozi bo'lsang 2 so'mga kel deysiz. Keyingi yilga 4 so'm qilmoqchi bo'lsang, kelda ishla deysiz. Yaxshi o'ynashing kerak. Shuning uchun futbolchining manfaati yo'q. Da, bordir birikda masalan, o'zimizdan birikda yoshlari haqiqatan ham yosh avlodlarimizda ba'zida bo'ladi shu narsa. Bu o'sha mentalitet deymiz. Atrofdagi og'aynilari, ko'chadagilarga nisbatan ozgina ko'p pul to'lasa, ozgina ko'p pul to'lasa, sal anaqa bir joylarga borgisi kelib qoladi, yaxshi kiyingisi kelib qoladi. Bu qanaqadir bor narsa. Bu butun masalan o'sha 2007-yil Dinamo Kiyevga borganimda bitta narsaga hayron qolganman. O'sha o'rinbosarlar tarkibida bo'lsa ham. Endi men solishtirish masalasida ko'rib chiqardimni. Yoqdagi tarbiya ulardagi anaqa bolalarni o'zini tutishini ko'rib, biz bolalar juda bir tarbiyali, unaqa narsalar yo'qda. Men ularga aytardim, agar bizni bolalar mana shu sharoitga kelsa dedim, "Sal ham men dam olasan." To'g'risida bu solishtirganda dedim-da, shu Urubinda. Bizda unaqa imkoniyat 2007-yil o'rinbosarlar tarkibida qish yaqinlashyapti. Uyga ketish haqida o'ylayapman. Bolalar bir-biri bilan bir bo'lib shib-shib anaqa qilib Egiptga boramizmi, Turkiyaga boramizmi deyapti. Men hayronman ularga qarab. Nima deyapti bularsa? "Vetut god kuda poedim" deyapti. "E, orqaga qaytasiz-ku o'rtoqlaringiz mana yoqda. Bizda anaqa planlar. Bizda jamoada qolamanmikan? Oyligimni berarmikan? Keyingi yil qayerga boraman ekan? Bolalarimga nima beraman? Ha, nima qishga anaqa qilaman" degan. Mana sizga bitta bu 2007-yil oldin, bu 14 yil oldingi sharoit, imkoniyat, ularning o'y-xayoli qatta bo'lgan-da. Yoshlar jamoasi, ya'ni o'sha o'rinbosarlar jamoasi haqida men asosiy tarkib endi anaqa qilib qo'yibman, asosiy tarkib endi masalan yoqda sharoitlar juda anaqa. Ey, bitta narsa o'rinbosarlar tarkibida bir kun o'yin bo'lsa, ikkinchi liga jamoalari ham birga anaqa bo'lar. Bir kunda ikkinchi liga bilan o'rinbosarlar jamoasining o'yini bir kunga tushib qoldi. Safar o'yini ikkalasi ham sal bolalar kam edi. O'sha 14-14tadan bo'lin 15tadanmi bo'lindik. Adashmasam bittasi Poltavaga ketishimiz kerak edi. Bitta jamoa sal Ukrainaning boshqa shahriga uchish kerak edi, borish kerak edi. O'yin kuni ikkala jamoaga ham charterni samolyot qilib berishgan. Charter samolyot. 11 o'rinbosarlarga. O'ylang, o'rinbosar jamoa va ikkinchi ligan jamoasi bir kunda ikkita charter, ertasi kuni Asnova yana bitta charter bilan uchib borgan. Endi imkoniyatlar darajasi to'g'ri, lekin o'sha imkoniyat bo'lsa, demak, yaxshilab qilsa ham bo'larkan degan narsalar bor. Demak, bizi futbolimizdagi muammolarni baribir bir uchi o'sha professional tarzda ishlash va iqtisodga ham taqaladi. Albatta, iqtisod bu masalan ko'p shu iqtisod masalasida biz futbolimizni tuban o'zgarib zo'r bo'lib ketishi uchun ham atrofdagi muxlislarimizni ham shu iqtisodiy jihati ko'tarilib borish kerak. Masalan, bugungi kunda shu oladigan bo'lsak, o'zingizni oling yoki meni oling yoki boshqa bir akalarimiz o'zlarini olsa, mayli vodiy taraflarida bu anaqaga Bunyodkor stadioniga kelib turib, o'g'lingizni yoki og'ayningiz bilan bitta futbolga tushish uchun 100 ming, 150 ming, 200 ming to'lashga, sarflashga haftasiga tayyormizmi degan savolni har birtamiz berishimiz kerak-da. Undan ko'ra oladigan ishlarimiz, boshqa narsalarimiz. To'g'rimi? A, bu narsa aylanib kelib turib, agar har birta shaxs, har birta muxlis shu narsaga tayyor bo'lsa, o'sha muxlislar yig'ib turib, qanaqadir qismda klubga nisbatan foyda kelishni boshlagandan keyin futbol mexanizmi butunlay harakat qilishni boshlaydi. Yo'q, hozir qarang, iqtisod o'z yo'ligada, men ya'ni qaysimanda aytmoqchiman. So'nggi yillarda rivojlangan qaysi mamlakatda olishimiz mumkin, masalan, futbolni solishtirsak. Deylik, o'sha masalan Vietnam futboli. Shu futbol masalan yaxshi rivojlandi. Terma jamoasi ancha o'sdi, masalan, ya'ni o'sha 21 yosh, 23 yoshgacha bo'lgan futbolchilar o'rtasida biz bilan finalda o'ynadi bu jamoa. Demak, shu jamoa haqida bir katta maqola o'qidim. Janubiy Koreyalik murabbiy kelgan va o'sha murabbiy birinchi navbatda avvalo futboldagi hamma qonunlarni
ishlashini ta'minlagan. Bu rivoji birinchi qismi. Mayli, biz masalan Ukraina klublariga o'xshab ko'p pul bermasmiz, lekin berayotgan pulimiz manziliga e'tiborsiz bo'lsa bo'ladimi? Albatta, albatta. Gap bu yerda pul hajmida emas-da, o'sha hajmida emas, yo'nalish to'g'ri bo'lish kerak-da, yo'nalish to'g'ri bo'lish kerak. Qayerga va qanday? Endi bu yerda yana bitta narsa borki, qarang, kim Janubiy Koreyada mutaxassis kelyapti-da, buni yo'nalishdagi oxirgi manzilni ham biladi va talab qiladigan inson kelyapti-da. Bizda buni e'tibor beradigan bo'lsak, klublarimizda o'shandaqangi rahbar futbolni aslari mutaxassislari bormi talab qiladigan? Masalan, ko'p klublarimiz hokimiyatga qarashli va klubda eng katta rahbari viloyat hokimi. Uni o'zini qiladigan ishlari u boshidan boshlab futbolni yo'q. Ha, futbol sohasidan chiqqan inson emas va qo'yib qo'ygan odamlari ham futbol mutaxassislari emas. Ya'ni aytmoqchimanki, mana bo'ldi, mana senga pul deb katta pul bersa ham kim kelsa shunga pul tarqatilaveradi, lekin qayerga boryapti? Nima maqsadda bu pul sarflayapsan? Yoki masalan murabbiyni olib borayotgan faoliyati bo'yicha ham savol bera olmaydi. Ha, desa, shug'ullanyapman deydi. Ikki marta olib chiqdim trofkaga, nima deysiz, desa nima deydi? Bilmaydi chunki ishlar. Chunki ish qanchasidan bilmaydi o'sha narsani. Bo'ldi, o'shani hisobiga, mana shuni hisobiga, mana hozir yaqinda ko'plab qarorlar nima uchun chiqaryapti? O'sha Qozog'istonda birinchi marta mana shu narsaga e'tibor beruvdi, sport direktorlari va klub direktorlari oldin futbolga bog'liq bo'lgan o'sha futbol mutaxassislari bo'lish kerak yoki futbolchilardan qilishga harakat qilishuvdiki, nima uchun tushunchasi bo'lsin, hajabi degan. Yaqinda mana Diyor Imomxo'jayev bilan ham gaplashganimizda shu narsani aytdiki, klublarni o'sha rahbariyati, boshqaruv organlaridagi o'sha direktorni ish bo'lmaganda oliy ma'lumotli hujjati bo'lsin degan talab qilganimizda dedi, yo 3ta yo 4ta klub qoldi deyapti. 3ta yo 4ta klub qoldi deyapti. Hali oliy ma'lumotni so'rayam. So'raganimizda shu darajaga yetdi. Endi keling, sport mutaxassislari bo'lsin degan yoki o'sha futbolni bir top menejerlar emas. Top menejerlar bo'lsin desa, unda PR menejerlar. Hech kim qolmaydi. Hech kim qolmaydi. O'sha narsalar endi klub O'zbekistonda hali bu narsalar ozgina oqsayotgan jihatlarimiz bor. Xo'sh, O'zbekiston futbolini qanday illatlardan tozalash kerak deb hisoblaysiz? Ya'ni o'z xizmat doirasidan kelib chiqib, siz eng ko'p to'qnash keladigan muammo nima sizlarning sohangizda? Endi bizni eng ko'p keladigan shu oyliklarni o'z vaqtida to'lovlar, o'z vaqtida to'lanmasligi eng katta bizning muammo. Biz asosiy ishlaydigan yo'nalishimiz shu. Sizga kelib tushgan taklif, to'g'ri murojaatlarni necha foizini ijobiy hal qilib bera olasiz? Endi bugun kungacha deyarli hamma anaqalarimiz bo'yicha ijobiy hal qilishga harakat qildik. Mana hozir ikkita ishimiz apellyatsiya darajasiga yetib bordi. Hali bunaqa bo'lmagan. O'zbekiston futbol assotsiatsiyasidagi qo'mitani qarori ustidan o'sha klub apellyatsiya berib, hozir apellyatsiya jarayonini ham o'tkazdik. Ya'ni klub tomonida sizlar? Yo'q, biz futbolchi tarafdan. Ya'ni futbolchi tomonida. Futbolchi tarafda biz, klub o'zining manfaatini himoya qildi. Ufani yordamida. Ufani qoshida futbolchilarning o'tish maqomi degan qo'mita bor. Futbolchilarning o'tishi maqomi degan qo'mita bor. O'sha qo'mitada mana shunaqangi ziddiyatli vaziyatlar ko'rib chiqiladi. Ya'niki, talabgor, da'vogar va javobgarlar yig'iladi. Masalan, biz aytamiz, bizani mana shu futbolni Buxoro masalasi oxiriga. Biz kiritganmiz qo'mitaning rahbariga, shu bizni 14 ta futbolchimiz, bizni a'zo futbolchilarimizga iyun oyidan dekabr oyigacha mana shuncha to'lovlar to'lanmagan deb turib kiritganmiz. Buxoro kelganda masalan kimdir tan oladi, kimdir aytadi, yo'q, men mana bu qismini to'laganman yoki shartnomani mana bu bandi bo'yicha to'lamayman deydi. Shunaqa vaziyatlar bo'ladi, mana shunaqa ziddiyatli bo'ladi. Bunyodkor bilan yaqinda mana apellyatsiya darajasigacha chiqib oldik. Javlon Ibrohimov ishi bo'yicha mana apellyatsiya darajasiga bu nimaga aytmoqchiman? Harakat boshlandi. Masalan, biz tarafdan ham, bu klublar ham bo'ldi, bular chiqdi deb turib jon taslim qilmaydi. Kurashadi. Kurash bo'lgandan keyin haqiqat bo'ladi yoki ertaga o'sha kurashmaslikni oldini olish uchun o'sha klub shu narsani harakat qiladi, qilmaydi. Keragi yo'q deydi. Mana masalan bugungi kunda Buxoro 1-chi ligada asosiy anaqa Premier Ligaga chiqish harakatini qilib turdida 3 ochko yo 6 ochkodan mahrum bo'lish kerak. Bu katta yo'qotish bo'ladi. Katta yo'qotish bo'ladi. Qachondir shu narsani bilsa klublar, o'sha rahbarlar, o'sha masalan, shu narsani bilib, yo shoshmanglar, hozir mana bunaqa qo'mitada mana bunaqa ish bo'ladi. Mana bu yildan biz futbolchilar O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi bilan, professional futbol liga bilan
o'zi palata sazdavat qilish kerak. FIFA'nın talabi bo'yicha palata, ya'ni nizolarni hal qilish palatasi o'sha o'zaro. Umuman O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi qoshida bo'lish kerak bu narsa. FIFA'nın talabi bo'yicha o'sha palatanın qarorini FIFA talabidagi talab bo'ladi. Bo'ldi, qaror qildimi? Pul to'lashing kerak. Senga bir oy muhlat, bir oyda to'lamasang, senga sanksiya, masalan 100 million pul to'laysan, undan keyin to'lamasang 3 ochkoni olamiz, undan keyin to'lamasang klubdan davlat, chempionatdan, musobaqadan chetlatasan. Bo'ldi, u uje mana shunaqa yo'nalishga chiqib olsak, uje bu narsalar kamayadi. Demak, qurollaringizni yanada o'tkirlab olishingiz kerak. O'tkirlab olishimiz kerak, albatta, bu narsa kerak narsa. Bu prosto nimaga aytmoqchimiz, agar o'sha palataya O'zbekistonda bo'ladigan bo'lsa, legioner futbolchilarda ham masalasi chetda hal qilamiz. FIFA'ga chiqmaydi. FIFA'ga chiqmaydi. FIFA'ga chiqmagandan keyin chetda o'zida hal qilgandan keyin futbolimizni obro'si ham oshishni boshlaydi. Ya'niki ertaga anaqa kelmoqchi bo'lgan legionerlarni masalan agent aytadi, O'zbekistondan senga 10 so'm pul beryapti. Vietnamdan 7 so'm pul beryapti. Bunisi tinchroq. Ha, lekin shu tinchgina Vietnamga bor demasinda bu o'zbeklarda hozir futbol zo'r rivojlanyapti. Aldash yo'q. Zo'r borgunda masalan desa, boyaga aytmoqchi bo'lgan Urvini kuchli futbolchi ham O'zbekistonga kelishni boshlaydi. Ishonch bo'ladi-da o'zi musobaqaga. Kim boyagi yugurib kelganlarga emas, o'zi bo'lay kuchli kvalifikatsionniy futbolchilar bemalol bo'ldi kela yoki o'sha balkim tugatmoqchi bo'lgan futbolchi bo'lsa ham, lekin nomdor bo'lsa ham kelib turib qanaqadir hissasini qo'shib ketadiganlar keladi-da. Chunki musobaqani va O'zbekiston futbol assotsiatsiyasining obro'si hurmati oshadi buning orqasidan. Buni masalan bizning kichkina xizmatimiz bo'yicha shu narsaga yetkazmoqchimiz. Bu narsa bo'lgandan keyin ertaga klublar ham, federatsiya ham, PFL ham, mana professional futbol ligasi ancha bosh og'rig'ini hozir biz harakat qilyapmiz, shu bizga murojaat qilishsin, sizlarga kelib eshigingizni har kim taqillatmasin. Ularni o'zi qiladi shu. Ha, o'zi masalan o'sha Diyor bilan mana qilganmiz, o'zi aytdi, "Aka, men roziman, masalan, birinchi o'sha memorandum tuzdik va o'sha memorandum har doimgidek bunaqa bo'lib qolmadi-da, o'sha ishlashni boshladi. Masalan, biz uje ofitsialni ularga murojaat qilamiz, xat bizga mana bu shartnomani tortib ber, mana buni qilib ber, yoki ular bizga murojaat qilishadi, aytmoq ish boshlandi. Prosta qo'yib, ular nariyoqda o'zining ishi, biz bu yerda ish emas, hamjihatlikda ish olish boshlandi-da bu narsa. O'shanaqa bo'lgandan keyin mana FIFA boyaga PFL o'zini asosiy maqsadiga yo'naltirishni boshlaydi. Bu narsani chekkaga surib qo'yadi. Takje UFA. Keyinchalik klublar ham mana shu narsaga urinavergandan keyin, bular ham uje to'g'ri yo'nalishga qilgandan keyin, o'zingiz asabingizni ham, vaqtingizni ham, boyaga sarmoyangizni ham to'g'ri yo'lga yo'naltirishni boshlasangiz yengillik bo'ladi-ku. Savol tug'iladi o'z-o'zidan. Ayni damda uyushmada necha kishi faoliyat olib bormoqda? Endi bugungi kunda 2 kishi shu ro'yxatdan o'tganmiz. 2 kishi faoliyat olib boramiz va bitta ro'yxatdan o'tmaganlarcha. Ro'yxatdan o'tmagan bitta ukamiz bor, bizga doim yordam berib boradi. Endi bu narsaga biz hozirgi kundagi moliyaviy ahvolimiz yo'l qo'ymaydi boshqa olishga. Endi keyinchalikka kengayish anaqamiz bor, chunki hamma ish o'zimizning qo'limizda qolib ketgan bugungi kunda shu futbolchilar bilan ishlash, futbolchilardan tushadigan ariza, o'z rizalarini chiqarish, javob berish, hamma narsa. Bu mehnat hammasi. Endi mehnat, vaqt va asablar talab qiladi. Endi futbolchilarimiz o'zimiz ham futbolchi bo'lganmiz. Yarim yil pul olmay yuradi, esidan chiqib nimadir bo'ladi, keyin murojaat qilib kelishadi. Aka mana shunaqa deydiki, ertasi kuni so'raydi, aka nima bo'ldi biz ishimiz? Ertasi kuni so'raydi. Men aytaman, aka o'zi hozir oldik bu ishingni, tanishishim kerak, bu sen shartnoma bandini buzganmisan, buzmaganmisan? Kimyonga murojaat xati jo'nataman, murojaat xatiga ofitsialni ular 10 kun 15 kunda javob beradi, javob bermasa ham mumkin xohlasa, undan keyin ikkinchi yo'nalishni tanlaymiz deb turib, asosiy tushuntirsak 3-4 kundan keyin yangilik yo'qmi deb qo'ysa. Agar komandada ishchilar soni ko'p bo'lsa, bu jarayon tezlashadimi? Masalan, deylik 10 ta odam ishlaydi sizda, masalan, o'sha insonlar ishini ko'rib chiqish, xat jo'natish, masalan, oradagi kutish kerak bo'lgan vaqt qisqaradimi agar ko'p ishlasa? Yo'q, yo'q, u tarafdan masalan hech narsada o'zgarish bo'lmaydi, lekin boshqa jihatlardan bizga endi baribir boya aytdim-ku, bizda bitta yo'nalish emas-da, boshqa yo'nalishlarimiz bor. Hozir shu o'rinda aytaman, mana yaqinda O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi bilan yangi shu memorandum imzoladik, xavfsizlik xizmati bo'yicha O'zbekistonga kelishilgan o'yinlarga qarshi kurash bo'yicha FIFA va FIFPRO'ning loyihasi, Red Button loyihasini olib kiryapmiz. Ya'ni qanaqa loyiha bu? Bu
$30,000 turadigan, 5 yilga beriladigan loyiha har bir futbolchimizda, shunaqangi maxsus programma bo'ladi. Ya'ni agar kimdir futbolchiga kelib turib, o'sha kelishilgan o'yinda kelishish, qanaqadir hisobga natijaga o'zgartirish, hisobga qanaqadir qarshiliklar qilishchi bo'lsa, futbolchilarimiz bizga darholligida bu uni nomini sir saqlab qoladi. Ha, bu shunaqa loyiha bo'ladiki, har bitta futbolchining QR kodi bo'ladi o'zini, o'ziga biriktirilgan bo'ladi, buni hech kim bilmaydi. Lekin u QR kod orqali o'sha telefon bilan QR kod solishtirganda endi aytaylik, shunday vaziyat bo'ldi. Menga taklif bilan tushdi. Men qizil knopkani bosib qo'ydim, komanda ketdi. 2 kun o'tdi, 3 kun o'tdi, o'yin bo'ldi. Lekin shu o'yin bo'yicha surishtiruv ishlari olib borildi-da, bu yerda Interpol aralashadi va O'zbekiston futbol assotsiatsiyasini xavfsizlik xizmati xodimlari aralashadi. Shu o'yinni bilib kelishdi. Kelishilgan ekan o'yin. Hammani qatorida olgandan so'ng, meni ham masalan so'roqqa chaqirganda, "Ha, aka, men bilardim, lekin men knopkani bosib qo'yganman" dedi. Bosmagan odamga nima jarayon? Bosmagan odamga futboldan chetlatadi. Mana hozir o'sha loyihamizni anaqasi bo'yicha shu futbolchi, bir futbolchi yoshlar jamoasining futbolchisi bo'ladi. Aytib beradi, og'aynim kafega chaqirdi. "Ke" dedi, "Ha, keldik, o'tirdik. Terma jamoaning yoshlar uchun 21 yoshli futbolchi. Shunday kafe kofe ichib o'tirdik-da, "Men bu o'yiningizlar bo'yicha davay yordam ber" debdi bunga. Ayo, men uzr og'aynim, men bu ishni qila olmayman. Menga kerak emas deb kofem ichib ketdim. O'sha o'yin o'ynalgan. O'sha o'yin haqiqatdan ham bu atkaz qilgan boshqalar bilan bo'lgan. Bu kelib turib informatsiya bermagan uchun 2 yilga futboldan olib tashlashdi buni. Xabardor bo'lib tur, xabar bermagan. Xabar bermaganligi uchun. Bo'ldi, ketdi. Bu narsa bizga nimaga kerak? Birinchidan, yaqin orada mana kutilyapti, hammamiz bilamiz, O'zbekistonda o'sha totalizatorlar ochilishi rasman ochilishiga beradi. Bu degani, hozir futbolchilarimiz atrofida minglab, millionlab yangi takliflar, yangi har xil aka-xollar paydo bo'ladi. Biz o'shalarni oldini olishimiz kerak. Futbolchilar bu narsani bilish kerak, shu bu narsa hech yaxshilikka olib bormaydi. Chunki bu bilan xavfsizlik xizmati xodimlari, butun Interpol xodimlari shug'ullanish boshlaydi. Bu narsalar ko'proq asosan o'sha o'rganilgan natijalarda o'sha FIFPro bizga bu narsani targ'ibot qilganda, nima masalada deganda, umuman dunyo bo'ylab futbolchilarning 70%iga shunaqa takliflar bilan murojaat bo'lgan ekan. U butun dunyo futbolchilari, bu degani, demak, o'sha top Yevropa futbol klubi hammasiga 70% futbolchiga shunaqangi taklif bilan chiqilgan. Bu aniq ma'lumot. Ertaga shunaqa ma'lumotlar bo'lib turib, kimlargadir yolg'onlariga, kimlardir o'sha arzimas 2 million, 3 million, 10 milliondir deb turib, hayotini, futboldagi hayotini yo'q qilib yubormaslik uchun olib kelyapmiz-da. Birinchidan bu narsaga kurashish kerak. Futbolchi, masalan, sportni boya nima uchun masi bilan tanlashdim? Sportni tanladimmi, bu haqiqatni tanlash kerak. Bo'ldi, u chop tashlasa ham haqiqat bu. Bo'lmasa taksilik qilaversan, ko'chaga chiqib. Nuchi taksilik qilish kerak. To'g'risi, o'shaning uchun ertaga bu o'zini birinchi navbatda o'zini himoya qiladi. Ikkinchidan futbolimizni rivojlantirish uchun. Endi savolda, masalan, qo'pol qilayotganda mana shu sirni fosh qilgan, QR kodni bergan odam keyin bemalol faoliyatini olib bora oladimi o'sha futbolchi? Boraveradi. U himoya qilinsa oladi, oxirigacha himoya qilinadi. Anonim. Anonim nisbatan saqlanadi. U hamma bilan bir qatorda o'sha o'zlari Interpol yoki xavfsizlik xizmatimiz bir xilda sizni ham kirib ketaveradi, bilmaysiz. Kerakli joyda siz oqsiz. O'zingizni oqlayasiz. Ha, bo'ldi, siz oqlanasiz. Sami glavni futboldan. Bu hujjat ekan-da. Hujjatingiz, ha, futboldan siz bunaqa narsa nimaga kerak? Mana o'zimiz ko'p ham bilamiz, eshitganmiz. Ko'proq qanaqa bo'ladi? Quyi divizionlarda uyushtirilar ekan bu narsalar. Osonroq. Osonroq. Nimaga? Birinchidan muxlis tarafdan qo'yavering. Moliyaviy jihatdan puli yo'q, imkoniyati yo'q. Boyaginaqa Buxoroga o'xshab 7 oy, 3 oyda pul olmadi. Uyda oila, bola chaqa bor, nimadir yeyishingiz kerak. Imkoniyatingiz yo'qlardi. Ushlar shunaqalar ushlaydi. Endi o'shalarning ichida ham 4ta 5tasi "Ya aka, menga kerak emas, harom" deydiganlari bor. O'shalarda ham biz asrashimiz kerak edi. Bir dona bo'lsa o'shani ham asrashimiz kerak. Endi qarang, o'sha bir donani ham himoyasini oldikmi? Boyagi 10ta ham endi qo'rqib ish qiladi. Ertaga endi deydi, hozir mana bu bosib qo'ygan bo'lsa, bu degani, qarang, bu degani mana hozir aytaylik, bir A bilan B komanda o'ynab, A bilan B birinchi ligani A bilan B si o'ynadi deb turib, mendan komanda ketdimi? O'zbekiston futbol assotsiatsiyasiga, professional futbolchilar uyushmasiga keldimi? Xavfsizlik xizmati xodimlari o'sha o'yin atroflicha o'rganishni boshlaydi.
bo'ldi, bu degan ish yopilib ketdi degani emas, o'rganib chiqadi. Agar qanaqadir vaziyatlarda bo'lsa, keyin har birta futbolchi javobgarlik qiladi. Bu degani o'zi o'z-o'zidan ana ular 4 kishi, 3 kishi gruppirovka bo'lib turib, boraga boshqalarni qilgan mehnati bola boshqalarni yo'q qilib tashlayotganlarga bol turishga harakat qiladi. Ya'ni buni O'zbekiston futbol sanoat himoya qilish uyushmasi boshida turibdi hozir bu narsa. Shu narsani O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi bilan birgalikda O'zbekistonga olib keldik. Bu narsa qachondan kuchga kiradi? Kuchga kiradi. Ikkinchi davradan harakat qilyapmiz. Boyaga aytgan masalam, kuchimiz yetishib yetmayotgan masalasi, o'sha narsani ham har birta klublarga yetkib oborib, bu narsa bilan shug'ullanib targ'ibot qilishimiz kerak, har birta futbolchiga tushuntirishimiz kerak. Bugungi kunda O'zbekistonda 2000 dan yaqin professional futbolchilar, bu ayol futbolchilar hamma kiradi. O'sha narsalarni yetkazib berishimiz kerak. Har birta narsani yetkazib oborib, har birtasiga alohida ulab. Bu eksklyuziv loyiha, hamma o'zidan o'zi olib kelmaydi. FIFPro orqali futbolchilar uyushmasiga berilgan, bizga olib kelingan narsa. I shu narsa qilinganki, hattoki ular bizga o'zbek tilidagi loyihani jo'natyapti. Bu qishda rus tilini bilmasa mumkin. O'zbek, rus, ingliz tili. Xohlagan tilingizni tanlaysiz. Shu darajada imkoniyat. Shu darajada imkoniyat. Ham yoqda har xil hollar bor. O'rtog'imga murojaat qilishdi, meni o'zimga murojaat qilishdi. Men bu o'yin bo'yicha, mana bu chempionat. Xohlasa o'zining familiyasini ham yozishi mumkin. Xohlasa yozmaydi. Shuni yuklaydi, bo'ldi. Har tomonlama o'zi ham o'zini birinchi navbatda himoyalaydi, birinchi navbatda. Va butun futbolimizga bitta katta yordam bo'ladi. O'sha loyihalarda baribir bu tashkilotimizga ishchi kuchi, boyagi moliyaviy endi asta-sekinlik bilan bu narsaga yetib kelamiz. O'sha biz o'zimiz boshqarganimiz bilan biz asosiy moliyalashtirishimiz o'sha bizning a'zolarimizning hisobiga bo'ladi. Biz a'zolarimizdan kelib tushgan pullar o'sha har bitta xarajatini futbolchilar oldida shaffof darajada ochib berishimiz. Mana puling qayerga ketdi? Mana puling, mana ko'p futbolchilar tashib bergan futbolchilar ham bor. Shu gaplashganimizda ham aytamiz, mana yaqinda ham bir futbolchi jarohat olgan, jamoasi ketib qolgan, ringga tushish kerak, MRT tushish kerak. Aka pulim yo'q deyapti. O'sha joydan olib turib, shu bolaga berib turib, xat qilib, tutqib qo'yamiz. Ertaga masalan bo'ladi, topiladi. Chunki boshlanish yillarida endi o'zim bo'lmaganman, yordamchimiz klublarga targ'ibot, tashviqot qilib yurganda, ha, biz sizlar bilamiz. Hozir hamma pulni yig'asizlar, 2 yildan keyin ketaverasizlar deganlar ham bo'lganda. Pulni yig'ib olib turib, ha, qanchadan yig'ayapsizlar? 500 mingdan 20 ta bola. 500 ming so'm. 1 yillik badal puli, shu a'zolik puli, 1 yillik 1 yil unga har tomonlama shu huquq va manfaatlari himoya qilinadi va biz buni ichiga hozir hali bir dadil bir pul tushgani yo'q, biz buning ichiga shu boyagi sug'urtasini ham kiritmoqchimiz. Unda o'sish bo'ladi. O'shanda o'sish hech bo'lmaganda o'sha jarohat olib qolgan futbolchilarga boyaginaqa narsalar yetib borsa, kelib turib bir yaxshi joyda MRT qilib, yaxshi bir doktorni ko'rib yetib borish uchun boshlang'ich nuqtasini qilib qo'ymoqchi. Tez yordamga qo'shimcha qilib qo'ym. Lekin o'shanga ishonmayotganlar ham borda, lekin baribir. Shu 500 ming so'mni qizg'anadigan futbolchilar ham bor. Endi hali boyagidek targ'ibot zo'r ham bo'lmadi. Masalan, bir xil eshitganlar, "Davay biz a'zo bo'lamiz" deyapti. Endi ko'pincha to'lash jarayoniga kelganda ish tushgandan keyin mana bu narsaga qarang, Serbiyada ham xuddi bizga o'xshagan futbolchilar uyushmasi bor. Ikkita serbiyalik futbolchini ishchi bo'lyapti O'zbekistonda. Bittasi a'zolik badali to'lagan, bittasi to'lamagan. A'zolik badali to'laganini himoyasini polni qilib beryapti-da, a'zolik badali to'lamagan aytayapti. Men sizlarga 3 yildan beri a'zolik to'lamayman, siraz to'lab beraman desa ham yo'q dedi. Endi kech dedi. Bizni dedi, bir to'laysan, 1 yillik a'zomiz bo'lasan, keyin seni himoya qilamiz. O'zi endi ular prinsipga yetib borgan. Endi bizda bu insonparvarlikka to'g'ri kelmaydi. Biz o'zbekchilikka ham to'g'ri kelmaydi. Puli bormi, yo'qmi, iltimos bilan murojaat qilsa, xudoga shukr bugungi kunga qadar hali hech kimga yo'q degan javob bergan. Xo'p, endi so'nggi savolni beraman va bu savol ham menimcha ko'pchiligiga qiziq bo'ladi. Jasur Jaloliddinovning agenti bilan bo'lgan voqeani ham sizlar hal qilib berdinglar. Shu haqida batafsil imkoni bo'lsa. Chunki men hayron qoldim, eshitib, qay darajada kurashga borilganini. Endi bu narsa 1 mart kuni o'sha Jasur Jaloliddinov tomonidan yana bir marta shu bizga uyushmaga kelib turib murojaat qilmaguncha biz har birta teshikka yoki har birta ishga aralash haqqimiz, vakolatimiz yo'q. Shu masala bo'yicha aka yordam beringlar, shunaqa agentim bilan ketmoqchiman, umuman agentlik shartnomani buzmoqchiman va bu yil hozircha men Andijondan variantim bor, shu yerga bormoqchiman dedi.
shartnomasini ko'rdik, o'sha agentlik shartnomasi juda bir vahshiy, qo'rqasiz. Ya'niki qullik shartnomasida. Uni hatto qul qilib shartnoma tuzishgan ekan. Shunaqa shartnoma. Endi bilmaydi degan, tushunmaydi bu degan. Ya'niki shartnoma bo'lgandan keyin ikki taraflama teng huquqlarda mana hozir ko'p shu o'qiyapmiz. Shu narsaga shartnoma bo'lgandan keyin ikki taraflama teng huquqlarda bo'ladi. Ikkalasi manfaatda bo'lishi kerak. Ikkalasini huquq manfaatlari bir xil bo'ladi. Siz o'zingiz talabingiz buni talab. Unda chiqish eshiklari yo'q. Bo'ldi, kirding, shu 2 yil sen mana shu odamlarga qilasan. Biz siz shartnoma tutsang, palon pul to'laysan. Qarochi, mana bunaqa bo'lsa, mana bunaqa bo'lsa, mana bunaqa bo'lsa. Eshiklar hammasi quloq. Eshiklar quloq kirib olgan. И бяда Анжонга бораман ака, ойнаб турай деди, ана қиламиз деди. Биз дарҳол оша FIFPRO-да юристимиз бор, унга дарҳолликда чиқдик, чунки вазият жудо қалс вазият, ўзини ўтқизиб туриб кўрсатдик, у ҳам FIFA-нинг палатасига кирадиган юрист. Маш шу иш бўляпти. Шунақа-шунақа масалада футболчимиз мурожаат билан келди деди, таша беринглар деди дарро. Кўриб чиқди, anaqa qildida, nima hozir sizlarda birinchi eng anaqa qilayotgan muammo qanaqa dedi. Futbolchini ro'yxatdan o'tkazishimiz kerak dedik. Boshqa jamoaga shu hozirdan bo'ldi dedi ro'yxatdan o'tkazishga. Men ofitsialni yurist sifatida sizlarga ruxsat beraman. Agar qanaqadir mojaro bo'lsa, shu FIFPRO orqali kimni talabiga qarshi biz o'zimiz anaqa qilamiz. Ro'yxatdan bemalol o'tkazinglar dedi. Undan keyin o'sha Lokomotiv klubidan hujjatlarni olish jarayoni ham qiyin bo'lib ketdi. Rossiyadagi profsoyuzga murojaat qildik, xat yordam beringlar dedi. Tezlikda shartnomasini Andijon bilan shartnoma qildi va uni agentiga nisbatan biz xat yozdik. Bugundan boshlab shu O'zbekiston futbolchilar uyushmasi uni huquq va manfaatlarini himoya qiladi. Bundan keyingi qanaqa talabinglar bo'lsa, pожалуйста, bizga murojaat qilinglar deb ularga xat chiqarib yubordik. Endi bu qandaydir bir hafta ichida bo'lgan voqealar. Bir hafta ichida bo'lgan voqea. Endi hozircha endi yangi hozir bitta yangi holat ochilgan holat bo'ldi. Jasur unga kelgan pochtasiga kelgan bitta xatni o'tkazib yuborgan ekan, bizga bermagan. Biz 1-mart kuni bu narsani zapuskat qildik. Hozir ham FIFPRO bilan aloqada turibmiz. Nima bo'ldi? Yangilik bo'lsa, biz FIFA ga ishni oshirishimiz kerak. FIFA bu holatlar bo'yicha darhol o'rganish qiladi. O'sha agent ukrainalik bo'lsa, Ukraina futbol assotsiatsiyasiga, O'zbekiston futbol assotsiatsiyasiga bu narsa bo'yicha darholligida bizga ma'lumot beringlar, nima uchun bo'lyapti deb turib, joy-joyiga qo'yadi hamma narsani. Qanaqa xato o'tkazib yuboribdi Jasur Jaloliddinov? Jasur Jaloliddinov bizdan oldin ham xat yozgan ekan agentiga, shu o'zini bu shartnomani bekor qilgan deb hisoblab ketishini aytgan. U bu narsani biz tan olmaymiz. Agar sen 10 kunmi, 15 kun ichida xatimizga javob bermasang va boshqa jamoaga qo'ysang, seni o'sha FIFA palatasiga murojaat qilib turib 1 million dollar shtraf jarimaga torttiramiz deb yozgan ekan. O'sha xatni qo'yib yuboribdi. Endi hozir biz uni yana FIFPRO ga topshirdik, lekin shu FIFA dan tekshirsak hali xat yozmagan. Qo'rqitib xati bo'lgan. Endi yosh bola degan ana qilgan. Hali bizga ham bir ofitsial xat yozishgani yo'q. Lekin biz uni 70% yetib chiqdi edi. 100% futbolchi o'ynayapti. Endi bu keyinga borib qadalishi mumkin. Hozir O'zbekistonga kelgandan keyin bu yerda pul yo'qligini bilishadi. Keyingi balkim katta transfer bo'lganda harakat qilishni boshlashadi yoki unaqa edi, bunaqa edi deydi. Endi birorta bu narsaga shu agent masalasiga keldik. Agent tanlayotganda ham futbolchilar sal o'ylab, maslahatlashib, aka men shu agent nima deysiz? Ko'p futbolchilarga aytamiz, masalan, ko'pchilikni taniyman, o'ziga qattiq ham gapirishga harakat qilaman ukam. Nomerimni bilasan. Mayli a'zolik badali to'lama, masalan, hech narsa qilma. Bir og'izga qo'yayotgan shartnomalaringni deymanda, prosta aka mana shu shartnoma qo'yayapman, nima deysiz deb bitta tashlab qo'y deyman. Hozir nima bor? Telegram bor, kelisham shartnoma. Aka vaqtingiz bo'lganda shuni bitta ko'ring, desa unaqa har birtasiga javob beramiz. A'zomiz bizga nima beradi? Futbolchilarimiz manfaati. Borib turib bir joyda qul bo'lgandan ko'ra, Mamatda bir 5 minut vaqt ajratay, yoki o'zi shu narsaga qunduqsin, o'rgatmoqchimizda endi bir narsa qo'yapsan, bu seni keyingi hayoting bilan bog'liq narsa. Ko'p narsani hal qiladi. Ko'p narsani ertangi kuningni hal qiladi. Kerak bo'lsa seni ortingda turgan oilangni hal qiladi-da bu narsa. Shu narsaga uyalish ham kerak emas, chunki seni hayotingda bitta og'iz aka bitta maslahatim yo iltimosim bor. Mana shu narsani ko'rib bering desa, shuni ochib turib, aka manosi to'g'ri, bunisi noto'g'ri, FIFA reglamentini ochib, mana bunaqa qilsang bo'ladi degan narsani bersak, uzr informatsiyada boradi-da. Bemalol yo aka deydi, ertaga mana buni qilay, mana buni qilmay deb turib, o'zi ham ko'ngli to'q bo'ladi.
Şu narsalarda biz endi ko'p futbolchilarga boyaga aytganingizdek nima uchun masalan menejer shu PR menejerimiz ham yo'q. Masalan, Instagramda ham mana hozir Telegram kanal ochishimiz kerak. To'g'risi hali umuman vaqtim ham bo'lmayapti. O'qishimiz menejerimiz ham yo'q. İşte bu yuritish uchun o'zimiz o'sha narsalarni qilib turib mana bu Davron anaqamiz, o'zi hamma narsani harakat qiladi, kirgizamiz, anaqa qilamiz, yuritamiz. Endi hali shu boyagi narsani yetkazib bera olmayapmizki, futbolchilar uchun o'ziga ishonsa, ya'ni qanaqa bo'ldi, orqamizda odam bor. Endi bu degan sakrab ketmish kerak, lekin bar bilish kerak-da, shu ishonib kimdir shular uchun adolat uchun kurashadiganlar bor. Adolat uchun kurashadiganlar bor, kimdir qilish kerak bu narsa. Menga savol berishgan, "Sen kerak, bosh og'riq" deb. Ha, bo'pti, men qilmasam kim qiladi? Kim buni himoya qiladi? Yo'q, kimdir boshlash kerak-ku, kimdir kelib turib, "Ey, bo'ldi, to'xtatinglar, kelinglar." Keling yaxshi yashaylik deyish kerak. Shuning uchun hali qiladigan ishlarimiz ko'p oldinda. Kamoldir aka, bugungi suhbat uchun rahmat. Maza bo'ldi. Ko'p narsa o'rgandik, ko'p narsa eshitdik, lekin baribir o'z fikrimda qolaman. Suhbat uchun rahmat. Rahmat, sog' bo'ling. Xo'p, shu o'rinda ham narsa aytib o'tamiz. Bugun mana Kamoldir akani shu Instagramdagi o'zingiz yurgizadigan o'sha Instagram akkauntingizni qoldiramiz. Qaysi bir futbolchi yoki shunga o'xshash nohaqliklarga guvoh bo'layotgan bo'lsa, balki kimgadir ayta olmayotgan bo'lsa, mana siz albatta so'z berasiz muxlis oldi. Bu narsa shu sir bo'lib qoladi, lekin albatta chora ko'riladi. Hech kim mana shu uyushma sababli endi himoyasiz emas. Kimda qanday muammo bo'lsa, marhamat murojaat qilishi mumkin. Kamoldin aka doim aloqada. Hammaga e'tibor uchun rahmat. Bizni tomosha qilganingiz uchun rahmat. Sportsizda qoling, o'zingizni ehtiyot qiling.